Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mana şunu bizge çorladılar. Sahabe-i kiramlar bilen bizge nefs kuvveti nime ikenligini, ruhani kuvvet nime ikenligini kürsettiler. Abu Bakr Siddiq radıyallahu ta'ala anhu. Hazreti Peygamber aleyhi salatu ve selam bilen hicretge çıkan paytları da bütün mallarını alıp çıktılar. Uyge közege taşını töldürüp koydular. Atalarını közü körmezdi. Kul urganda pul deyip öylesin deyip. Hicret yolu ölüm yolu idi. Başlarına 100 tüye tikilgendi. 99% ölüşge tayyar ediler. Canam garavge, malam garavge. Bu işini kılış için kanaka içki kuvvet gerek. Badr'da Abu Cehil'ni öldürgen 2 yaş güdek. 13-14 yaşta bölgen bolalar. Abu Cehil'ni. Cehalet çukkısını, kufur çukkısını öldürgen 2 yaş bola. Abdullah ibn Mas'ud'ni oldilarga 2 Madinalik yosh yigit chekildi. Yo ibn Mas'ud dedi. Bizga shu Abu Jahl deganini bir ko'rsating. Nima qilasizlar dedilar. Payg'ambar alayhisalomdan eshitganmiz Makkada Hazrati Rasulullohni o'sha ko'p qiynagan ekan. Ko'p azoblarga duchor qilgan ekan. Mabodo bizni nasibamiz o'sha bo'lsa. Hazrat ibn Mas'ud nima dedilar? Ana shu ot ustiga qilich chopayotgan pahlavon Abu Jahl dedilar ibn Mas'ud. O'sha Abu Jahl. Ehtiyot bo'linglar, u arab pahlavonlaridan. 2 yigitcha yopirilib bordi, Abu Jahlni o'ldirib keldi, tamam. Qanaqa quvvat kerak unga? Bir kun payg'ambar alayhi salatu vasallam Madina ahliga chorladilar. Jang boshlanyapti. Mamlakatga xavf, xatar bor. Kim narsasi bo'lsa keltirsin. Hazreti Umar nima dedilar? Bugun mendan o'zadigan, Umardan o'zadigani yo'q. Yarim mollarini olib chiqdilar. Qarasalar Hazreti Rasul Akram sallallohu alayhi va sallam onlarda Abu Bakr turibdilar. Ey Abu Bakr, qanchasini olib keldingiz deganda hammasini olib keldim dedilar. Hammasini. Oilangizga nima qoldirdingiz? Alloh va Rasulini qoldirdim. Nimani? Zikrni va dinni qoldirdim, tamam. Hazreti Umar aytdilar, bundan keyin siz bilan poygalashmayman ey Abu Bakr dedilar. Hazreti Abu Bakr hamma mollarini olib chiqishlariga, Hazreti Umar yarim mollarini olib chiqishlariga qanaqa quvvat kerak? Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytdilar. To mollaringizdan, farzandlaringizdan, hatto o'zlaringizdan meni yaxshi ko'rmagunlaringizcha chin musulmon bo'la olmaysizlar. Hazreti Umardan so'radilar, "Ey Umar, sen bu hadisga qanday javob berasan?" deganda, "Ya Rasululloh, molimdan, farzandimdan, hammasidan sizni yaxshi ko'raman, lekin o'zimdan emas," dedilar. Bu haq so'zni aytish uchun payg'ambar alayhi salatu vasallamni ularga to'ba to'g'ri aytish uchun qanaqa iymoniy quvvat kerak, qanaqa kuch kerak. Hozir rahbar kelib sizdan so'rasa-ki, siz meni yaxshi ko'rasiz desa, vallohi tallohi billahi deb nima uchun? Nafs zaif, darrov yiqiladi. Darrov. Andak shamol uni 4 tarafga istiradi. Ana shunday nafsiy quvvatga ega bo'lishligimiz kerak. Fal zamyadaka bihablillahi mu'tamidan fa innahu ruknun in khonatka arkanu. Shoir nima deydi? Xudoni qo'lidan olgin. Allohning ipiga, arqoniga, diniga yopishgin. Hamma xiyonat qilsa ham uzot senga xiyonat qilmaydi deb shoir aytadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda istagfiru robbakum thumma tubu ilayh yumatti'ukum mata'an hasana. Allohga istig'for aytinglar. Alloh taologa istig'for aytinglar. Unga tavba qilinglar. Alloh taolo sizlarga go'zal rizqlarni beradi. Boshqa oyatda qulilloh summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Alloh deb aytgino, qolganlarga ishing bo'lmasin deb aytadi. Qalbda Allohni bo'lishligi, mukammal iymonni bo'lishligi, mustahkam irodani bo'lishligi, nafsiy quvvatning baquvvat bo'lishligi hayotdagi musibatlarni ne'mat qiladi. Uning bo'lmasligi esa ne'matlarni ham musibat qiladi. Ana bu yerga yoshi kattalar borlar. Otalari qori, bobolari qorilar borlar. Qanday zamonlar bo'lardi? Mana shu issiqlarda bobolarimiz, momolarimiz Alloh rahmat qilsin ularni roza tutardilar. Oziq-ovqat dasturxon ham uncha to'la emas. Kechqurungi ovqatdan ortgani bilan saharlik qiladilar.
Şu. İş ham erta yoki kech dalada paxtani ichida paxtani issig'i bilan u yerdagi tuproq bilan ichadiganlari ham choy va suv anvoy ne'matlar yo'q. Bo'lsa bir narsa uni oldiga. Lekin iymon quvvati nima qilardi? Uni osonlashtirardi. Suv ichsalar ham bay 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 dedilar. Hozir biz anvoy xil ichimliklarni, anvoy xil narsalarni ichsak ham bizga yoqmaydi. Nima uchun? Chunki nafsiy quvvat ularni sezmaydi. Haqiqatda agar biz mukammal iymonli bo'lsak, e'tiqodli bo'lsak, hayotning musibatlari ham bizga ne'matday bo'ladi. Agar undoq bo'lmasa, ne'matlar ham musibatlarday. Niso surasining 29-oyatida Alloh taolo ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum baynakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum va la taqtulu anfusakum innalloha kana bikum rahima deb marhamat qiladi. Ey iymon keltirganlar, o'zaro mollaringizni harom yo'llar bilan o'zlashtirmanglar. Agar o'zaro rozi bo'lgan tijoratlar bo'lsa bemalol, ikki taraf rozi bo'lgan bo'lsa, bir-birlaringizni va o'zlaringizni o'ldirmanglar. Alloh taolo sizlarga rahimdil zot. Nohaq botil yo'l bilan molni o'zlashtirish pora, o'g'irlik shular jumlasidandir. Payg'ambar alayhissalom aytadilar: "Ar-roshi val-murtashi var-ro'ish fin-nor." Pora beradigan ham, pora oladigan ham, ularni oralarida vosita bo'ladigan ham do'zaxiy deydilar. Hazrat Payg'ambar alayhissalom aytadilar: "La'anallohu ar-roshi val-murtashi var-ro'ish." Alloh taolo pora berguvchini ham, pora olguvchini ham, orada vosita bo'ladiganini ham la'natiga giriftor qilsin deb Payg'ambar alayhissalom aytadilar. Alloh taolo Qur'oni Karimda akkaluna samma'una lilkazib akkaluna lissuhd deb marhamat qiladi. Ular, ya'ni yomonlar yolg'onni eshitadilar, buhton tuhmatga quloq tutadilar va suhd botil narsani yeydilar. Abu Lays Samarqandda aytildilarki, botil narsalarning avvali poraxo'rlik deydilar. Poraxo'rlik jamiyatdagi jirkanch vabo. Poraxo'rlikdan saqlanmoqimiz, unga qarshi kurashmoqimiz darkor. Nima uchun pora yeydi odam? Zaifda. Pulni olib qolay deydi. Nafsi zaif. Ichki dunyosi zaif. Ertasidan qo'rqadi. Farzandini ertasidan qo'rqadi. Iymoni zaif. Alloh taolo ko'rib turibdi, kuzatib turibdi, eshitib turibdi, bilib turibdi deganga iymoni yo'q. Nafsini oldiga mag'lub odam. Mana shu odam poraxo'rlik qiladi. Albatta bu yerda inshaalloh poraxo'rlar yo'q. Chunki pora olish uchun sabab kerak. Pora olish uchun mansab egasi bo'lish kerak. Bu kishi ko'chaga chiqib jar solsa-ki, pora olaman, keltiringlar desa hech kim bir narsa bermaydi. Xususan mansab kelsa imtihoni bilan keladi. Bir imkoniyat kelsa imtihoni bilan keladi. Alloh subhanahu va taolo bunday harom harish ishlardan, harom rizqlardan hammamizni panohida asrab, yurtimizni, diyorimizni bunday yomonliklardan o'zi poklasin.